Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qish kunlarida boychechak quloq yoyganini ko'rgan inson birdan qalin qor yog'ishi-yu vujudini ayoz chaqishidan dovdirab qolishi aniq. Shunday kunlarning birida do'stim Maqsudning shoshgancha boshlig'i xonasidan chiqib kelishi diqqatimni tortdi. Qo'l telefonida allanimalarni qovliqib gapirishi, barmog'i bilan peshonasini ishqagancha tomog'iga nimadir tiqilgandek yutinaverganidan bildimki, nimadir bo'lgan. Uning mana bu gapidan barini tushunib oldim. Aka, qanaqasiga axir? Ertalab o'zim dadam bilan gaplashdim. Yaxshi edilar-ku. Xullas, har qancha urinmay, do'stlarim bilan birga janozaga bora olmadim. Do'stimga hamdard bo'lib, do'stim, sabr qil. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Biz Allohnikimiz va Allohga qaytuvchimiz deya dardkash bo'la olmayotganimni his etdim. Xona devorlari qisib kelayotgandek. Ishxonaga vaziyatni tushuntirib, Toshrabot Navoiy yo'nalishidagi avtobekatga yetib keldim. Hayolimda bir muddao, tobut ko'tarish nasib etsin ilohim. Aksiga olib, Toshrabot qirlikda joylashmaganmi? Yo'l sirpanchiqligidan yengil mashina kelavermadi. Odamlarning tirbandligini ko'rgan bir mikroavtobus haydovchisi, garchi nabahor yo'nalishida harakat qilsa-da, naqd mijozlarni ko'rib, Toshrabotgacha olib borishga rozi bo'ldi. Mashinaga o'tirdik. Hayolimda bir niyat, tobut ko'tarish nasib etsin ilohim. Nadomatki, haydovchi qalin qor yoqqani sabab Toshrabotgacha bora olmasligini ro'kach qildi-yu, adirlik chetida tashlab ketdi. O'rtoqlarimga qo'ng'iroq qilsam, yaqin tepalikdagi mozorga qarab borishim lozimligi, ular shu tomonga yuk mashinasida kelayotganini aytib qolishdi. Oyog'imdan sovuq o'tib, nihoyat ko'ringan mashinani to'xtatdim. Haydovchiga shu yaqin atrofda qabriston borligi haqida og'iz ochishim naf bermadi, chunki u ham mendek bu yerlik emas ekan. Yo'lda mozor uchrasa tushib qolishga kelishdik. Qani endi mozor ko'rinsa, nima ko'p tepalik ko'p. Nima ko'p qir ko'p. Uzoqdan bir yozuvga ko'zim tushdi. Quvonib ketdim. Qabriston yozuvi bo'lsa kerak. Taassufki, xush kelibsiz Navbahor tumaniga degan yozuvdan esankirab qoldim. Afsus, 4 kilometrdan so'ng Navoiy shahri, Toshrabotdan chiqib ketibman. Qalbimga quloq soldim. Yuragim va iymonim jang qilyapti. Nafs, taqdirga tan ber. Aza 3 kun tobut ko'tarishing shartmi? Cho'ntagingda pul ham qolmadi. Iymon, har narsaning ijobati niyatga bog'liq. So'raganni quruq qoldirmagan. O'zimga o'zim, bugun o'zim uchun ilohiy bir haqiqatni kashf etishim mumkindek tuyuldi. Tanishimdan qarz olib, yana Toshrabot Navoiy yo'nalishidagi avtobekatga yetib oldim. Toshrabotlik haydovchi janoza chiqqan uygacha olib borishga rozi bo'ldi. Janozadan kechikkanligimni bilsam-da takrorlayverdim. Tobut ko'tarish nasib etsin ilohim. Loy ko'chalardan kechib, do'stimning uyiga yetib oldim. Yelkamni tutib hamdardligimni bildirdim. Sabru jamil tilab orqamga qaytdim. Uzoqdan bir olovrang Moskvich 412 tepasida mebel ortib olgan lukkillab kelyapti. Mebelmi yo shkaf? Nima farqi bor? Ichimda kulib, sichqon sig'mas iniga, g'alvir bog'lar dumiga iborasini esladim. Toshrabot markazgacha kelishib, sekin kabinaga chiqdim. O'ylab ketyapman. Tobut ko'tarish nasib etsin ilohim. O'zimdan xafa bo'ldim. Qanaqa tobut ko'tarish? Axir janozadan kechikdim-ku. Haydovchi, ukam, jim ketyapsiz, mehmonmisiz deyman. Men, ha aka mehmonman, ta'ziyaga kelgandim. Ochig'i, u odamning uzuq-yuluq gapirishi ensamni qotirdi. O'zim muzlab boray deyapman. Qaytib gapirmadim. Haydovchi, ismim Murod. Mana shu mahallaning yaxshi yomon kunida beminnat xizmat qilaman. Savob uchun onamga va'da berganman. Uka, bir savob ish qiling. Chetda to'xtayman. Tepadagi otni tushirib xilxonasiga qo'yaylik. Tavba, qanaqa ot? Bu odam qiziqchimi? Bir payt ziyoratgoh oldida to'xtadik. Tepaga qaradim-u, hayratdan yoqa ushlab qoldim.
tomog'imga nimadir tiqilib, ko'zlarim tinib ketdi. Ushbu jumlani eshitgach, o'zim uchun ilohiy bir haqiqatni kashf etgandek bo'ldim. Haydovchi, uka tinchlikmi? Ko'taring. Bugun ta'ziyaga xizmat qilgan to'rt oyoqli cho'pli ot mana shu. Uni oxirgi manzili, xilxonasiga siz qo'yyapsiz. Tobutni oxirgi ko'targansiz bo'lasiz.